Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mening huquqim ko'rsatuvi qonunchilikdagi yangiliklar va aholi tomonidan kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etadi. Bu galgi mavzumiz O'zbekiston Respublikasining Genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish to'g'risidagi qonuni. Xo'sh, ushbu qonunda qanday yangiliklar bor? Biz bugun shu maqsadda studiyamizga Adliya vazirligi huzuridagi Huquqiy siyosat tadqiqot instituti bosh maslahatchisi Ramizbek Qurbonovni taklif etganmiz. Ramizbek aka, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Ramizbek aka, ushbu qonunni qabul qilishning uning ahamiyati xususida dastlab ma'lumot bersangiz. O'zbekiston Respublikasining genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olish to'g'risidagi qonuni 2020 yil 24 noyabrda qabul qilindi. Ta'kidlash joizki, ushbu turdagi qonun respublikamizda birinchi bor qabul qilinishi, ya'ni avvaldan ishlab kelgan norma emas, yangilik. Undan kutilayotgan maqsad genom bo'yicha ma'lumotlarni yig'ish, olish, ularni tizimlashtirish, ulardan foydalanish hamda ularni muhofaza qilish bo'yicha huquqiy munosabatlarni huquqiy jihatdan tartibga solishdan iborat. Mazkur qonunni ishlab chiqishda xorij tajribasidan foydalanilgan, shu jumladan rivojlangan davlatlar Kanada, Shvetsariya, Norvegiya kabi bir qator davlatlarning tajribasi hamda huquqni qo'llash amaliyoti o'rganib chiqilgan. Ramizbek aka, siz hozir xorij tajribasi xususida to'xtaldingiz-da, xorijda ushbu qonunlar mavjudmi? Dunyoning qaysi davlatlarida mavjud va qanday bugungi kunda faoliyat yuritayapti? Shular xususida ma'lumot bersangiz. Bir qator mamlakatlarda mazkur masalalarni tartibga soluvchi maxsus qonunlar qabul qilingan. Jumladan, bunday turdagi maxsus qonunlar Kanada, Shvetsariya, Norvegiya, Rossiya Federatsiyasi, Malayziya va Qozog'iston respublikalarida mavjud. Demakki, rivojlangan davlatlarda bu keng amaliyotda qo'llanilyapti. Ramizbek aka, keling, mana shu genom tushunchasiga ta'rif beraylik. O'zi nima bu? Nimalarda tashkil topadi? Nimalar unda o'rin oladi? Genom bo'yicha davlat ro'yxatiga olishda maqsad, xuddi masalan barmoq izlarini ro'yxatga olgandek, ma'lumotlar bazasini yaratish. Ichki ishlar vazirligi mas'ul qilib belgilangan bu masalada ma'lumotlar bazasini yaratish va uni yuritish uchun genom ma'lumotlari deganda oddiy xalq orasida DNK ma'lumotlari deb yuritiladigan ma'lumotlarni yig'ish va olish tushuniladi. Ya'ni bu nimaga kerak? Birinchidan, jinoyatlarni oldini olish, ikkinchidan, sodir qilingan jinoyatlarni fosh etish, uchinchidan, shaxslarni aniqlash va jinoyatlar profilaktikasiga xizmat qiladi. Mana bevosita siz hozir qonun bo'yicha olib borilayotgan ishlar xususida to'xtaldingiz-da, buni faoliyat qanday amalga oshiriladi? Ushbu faoliyat maxsus vakolatli davlat organlari tomonidan, jumladan, tergovga qadar tekshiruvni amalga oshiruvchi, surishtiruvchi yoki tergov oldi harakatlari hamda sud tomonidan amalga oshiriladi. Ya'ni bunda biologik material olinib, undan kerak bo'lgan, ya'ni shaxsni aniqlash uchun kimligini yoki bo'lmasa shaxsi aniqlanmaganlarga nisbatan ma'lumotlarni oydinlashtirish uchun ushbu faoliyat amalga oshiriladi. Ya'ni har birimiz o'zimizga xos bo'lgan genom ma'lumotlariga egamiz. Ya'ni bu bir shaxsni ikkinchi shaxsdan ajratish imkonini beruvchi ma'lum ma'lumotlar to'plami. Shundan kelib chiqib, bazaning yaratilishi barchaga xizmat qiladi. Jumladan, genomga oid ma'lumotlarni yig'ishning ikki xil usuli qonunda nazarda tutilgan. Birinchisi ixtiyoriy ravishda, ikkinchisi majburiy ravishda. Ixtiyoriy ravishda bo'lganda har qanday shaxs, shu jumladan O'zbekiston Respublikasi fuqaroligi yoki fuqarolikka ega bo'lmagan shaxslar yoki bo'lmasa respublikamizda vaqtincha yashab turgan chet el fuqarolari ham o'z arizalari asosida kelib, o'zlariga doir ma'lumotlarni genom ro'yxatiga olishni so'rashlari mumkin. Endi bu faoliyat ro'yxatga olish pullik asosida amalga oshiriladi. Genomga oid ma'lumotlarni davlat ro'yxatiga olishning majburiy turi ham bor. Majburiy turi kimga nisbatan tatbiq qilinadi? Bu og'ir va o'ta og'ir jinoyatlar sodir etganlikda gumonlanuvchi yoki ayblanuvchi sifatida jalb qilingan shaxslar, og'ir va o'ta og'ir jinoyatlarni sodir qilganlikda hamda jinsiy erkinlikka qarshi jinoyatlarni sodir etganlikka hukm qilingan shaxslarga nisbatan, uchinchisi tergov oldi harakati, tergov oldi yoki surishtiruv harakatlari davomida olingan, shaxsi aniqlanmagan shaxslarga nisbatan hamda to'rtinchisi murda yoki tana qoldiqlari yoki murda qismlarini aniqlash uchun va to'rtinchisi murda tana qismlari hamda tana qoldiqlarini aniqlash uchun majburiy tartibda
genom ma'lumotlari davlat ro'yxatiga olinadi. Ta'kidlash joizki, genomga oid ma'lumotlar maxfiy hisoblanadi. Genomga oid ma'lumotlar davlat tomonidan muhofaza qilinadi hamda ularga oid ma'lumotlar bilan tanishish qonun bilan tartibga solinadi. Genomga oid axborotlarda qanday maqsadlarda foydalanish mumkin? Genomga oid ma'lumotlardan jinoyatlarni oldini olish, jinoyatlarni fosh qilish, shaxsning qarindoshlik darajasini belgilash, murdaning tana va qismlarini identifikatsiya qilish maqsadlarida foydalaniladi. Bevosita bu qonun qachondan kuchga kirishi mo'ljallanyapti? Mazkur qonun 2023 yil 1 yanvardan boshlab kuchga kiradi. Mana hozir o'zingiz Ramzbekka qator ma'lumotlar xususida to'xtaldingiz, bu aynan mamlakatimiz uchun qanday dolzarblik kasb etadi? Ushbu qonunni qabul qilinishi. Ta'kidlash joizki, mazkur qonun nafaqat soha mutaxassislari, balki har birimiz uchun muhim. Sababi, favqulodda hodisalar yuz beradi yoki bo'lmasa jinoyatlar oqibatida ba'zan shaxsi aniqlanmagan murdalar topiladi yoki bo'lmasa tana qismlari yoki bo'lmasa ba'zan qarindoshlik darajasini belgilash yoki qarindoshlikni bir-biriga nisbatan qarindoshlikni o'rnatishga talab ehtiyoj yuzaga keladi. Shunday maqsadlarda foydalaniladi bu qonun. Qonunning ahamiyatli jihatlaridan yana biri shundan iboratki, bedarak yo'qolgan shaxslarni aniqlashda ma'lumotlar bazasi qo'l keladi. Ya'ni shaxs ning murda aniqlangani bilan uni kimga tegishli ekanligi yoki kim ekanligini aniqlash ba'zan juda uzoq vaqt talab qiladi. Shunda ma'lumotlar bazasidan foydalanish qo'l keladi. Axborotlarni taqdim qilish to'g'risida to'xtaldingiz-da, bevosita o'sha axborotlardan noqonuniy holatda yoki ruxsatsiz foydalansa, ularga nisbatan ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikka tortiladimi? Bu qonunchilikda belgilanganmi? Genomga oid ma'lumotlardan noqonuniy foydalanish javobgarlik keltirib chiqariladi. Bu javobgarlik tegishlicha O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi hamda jinoiy javobgarlik to'g'risidagi kodekslarida belgilanadi. Qonunda yana qanday yangiliklar o'rin olgan? Qonunda respublikamizda ilk bor genomni davlat tomonidan ro'yxatga olishga tushuncha berilgan, unga mas'ul organ belgilangan hamda kim ushbu ma'lumotlardan qanday tartibda va qanday holatlarda foydalanishi mumkinligi yoritib o'tilgan. Bevosita bu bo'yicha ertaga qonun kuchga kirgandan so'ng aynan shunday ma'lumotlarni olish uchun fuqarolar Ichki ishlar vazirligiga murojaat qilish kerakmi yo'q? O'sha Ichki ishlar vazirligining hududiy bo'linmalariga murojaat qilib ham ma'lumot olish imkoniga ega bo'ladimi? Buni ishlash tartibi qanday bo'ladi? Ma'lumotlardan foydalanish cheklangan. Shuningdek, qonunda bedarak yo'qolgan shaxslarning, yaqin qarindoshlarining o'z xohishiga ko'ra genomga oid ma'lumotlarni olish ham tekinligi belgilangan. Bepul ma'lumot olish imkoniyatiga ega. Shunday. Rahmat Ramzbek aka bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun. Albatta, ushbu qonunning qabul qilinishi eng avvalo inson manfaatlariga xizmat qiladi. Aziz tomoshabinlar, ushbu qonunning mazmun-mohiyati, yangiliklari xususida mening huquqim ko'rsatuvini navbatdagi sonlar orqali ham batafsil ma'lumotlarni berib o'tamiz. Biz esa shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'linglar.